obunachimning minnatdorlik kommentini qoldirdim o'qib olishingiz mumkin assalomu alaykum hammaga yaxshimisizlar Tuzimizlar ozish marafonida qanday bo'lib ketyapti yaxshi ob boryapsizlarmi albatta ki, komment qoldirishingiz mumkin har doim men sizlarni kommentiglarni mana shu videolarga silkamga joylashtirib o'taman ko'rib o'qib olishingiz mumkin kimga qancha foyda berayotganini ham juda yaxshi ozyapsizlar marafonda endi esa sizlarga juda ham zo'r joylarga olib boraman bu joylar albatta ki oddiy joylar emas oddiy suvlar yoki oddiy qanday desam bo'ladi tolalar emas endi mana shu ko'rib turganingiz lavanta tolasi bo'ladi mana shu tolada to'ldir hamma joyda lavanta ko'rinib turgandek lavanta nima desangiz mana shu gulni ati bo'ladi bu gul juda ham foydali ayniqsa hozir pandemiya mahalida viruslarni o'ldirgani juda ham foydali mikroblarni o'ldirgani hattoki mana shunday muzqaymoq морojenоlari ham bo'ladi shakarsiz oddiy mevalardan va mana shu gullardan oddiy atirgullardan va lavanda gullaridan tayyorlangan muzqaymoqlar juda ham yaxshi mazali bo'ladi agar sizlar ham turkiyada uh, Antalya joyiga kelmoqchi bo'lganlar yoki turkiyada yashaganlar bo'lsa sizlarni mana shu antaliyada Lavanta tolasiga taklif qilaman bu joyni hech bilmaganman men ya'ni oldinlari borganlar uh, bilardi aytardi faqat men birinchi borishim juda ham yoqdi menga eng ko'p yoqqan joyi bo'lsa juda ham tabiiy narsalar sotilar ekan bilasizlar men qayerda tabiiy narsa bo'lsa muolaja bo'lsa mana shu joyda bo'laman chunki bu tolaga hech virus kirmasini sababiyati lavantani mikroblarni uzoqlashtirar ekanda E, mana shundan e, ko'rinib turgandek qizlarimdagi abadoklar hammasi lavantadan bo'lgan va mana shu toglaga borgan hammaga беспlaтный e, lavantadan bo'lgan dухиlar atirlarni berishadi kichkina kichkina paketda va mana shu lavantalardan siz sotib olishingiz mumkin sotiladi juda ham arzon bir dollarga sotilar ekan mana shuni qanday desam bir buket ya'ni ichida ancha bor <laughs> sizga yetadi hozir men sizlarga mana shuni ham ko'rsatib <laughs> hammasini bitta bitta o'taman mana shu joyda ko'rib <laughs> sizlar <laughs> uchun erta bilan hech kim hali uyg'onmaganda chunki juda ham ko'p turist kelar ekan bu joyga hech kim uyg'onmaganda xoli bo'lganda chiroyliqina qilib videoga olmoqchi bo'ldim chunki yanayam yaxshi yana ham to'g'ri ko'rinadi hamma ko'pchilik bo'lganda uncha yaxshi ko'rinmaydi ham insonlar ham rohatsiz bo'lmaydi siz videoga olayotganingizda erta bilan oltida uyg'ondim hali hech kim kelmasdan sizlarga yaxshi video chiqarish uchun harakat qildim inshaalloh yoqadi sizlarga men bu joylardan juda ham tabiiy narsalar sotib oldim bularni videosini ham albatta tayyorlab chiqaraman hatto sizlarga hozir magazinga kirib nimalar oldim nimalar uchun foyda hammasini bitta bitta yaxshilab tushuntirib beraman inshaalloh lavanta guli turkiyada sotiladi faqat manaqa jiвой agar olmoqchi bo'lsangiz faqat mana shu turkiyadan topishingiz mumkin ammo boshqa joylardan o'zbekiston qirg'iziston rossiyada agar olmoqchi bo'lsangiz internetdan bemalol olishingiz mumkin sotiladi gullari духиlari oddiy faqat qimmat bo'lishi mumkin shunga qarab oling men baholarini aytib o'taman ko'p pul bermang nech pul turadi qancha turadi qaysi joyda nimalar bor mana shu magazinda hammasini men sizlarga hozir bahosini kilogrammini kichkina kattaligini aytib ko'rsatib tushuntirib o'taman inshaalloh ham o'zimga ham olaman lavanta guli boshqa nimalar uchun foydali uyqusizlik asabiyat virus kasalliklardan saqlash soch to'kilishi ayniqsa shampun misol bu joyda soch gel soch kremlari va shampunlar sotiladi yog'li sochlar uchun soch kremi ishlatilmaydi shuning uchun men faqat shampun olaman shampun ham 13 uch turk tretsкий lirasi turadi ya'ni bu ham bir yarim ikki dollar ham bo'lmaydi shunchalik arzon ya'ni arzon deganim tabiiy e, narsalar qimmat bo'ladi tabiiy ximikatsiz qo'lda qilingan yani narsa qimmat turadi faqat bu lavanta shahri juda ham arzon ekan hattoki mevza sabzavotlar shunchalik arzon ekan mana shu joyda har xil uyda e, qilingan e, so sovunlar bor yuzga qarab e, mana shu ajinlarni ketkazish uchun i asallar sotilar ekan lavantalik asal endi esa bular lavanda yog'i lavanda yog'idan albattaki men olaman juda ham yaxshi keladi hattoki ko'ylagingizni yaqasiga chekkalariga surtib bir tomchi bir tomchi yurgan paytingizda sizga kelgan barcha grip viruslardan saqlaydi har doim yuz og'izlarni saqlab turadi shu hidi bilan yaqinlashtirmaydi shuning uchun juda ham foydali aytib o'tganimdek internetdan olishingiz mumkin agar turkiyada yashaganlar bo'lsa mana shu joyda men numerasini yozib qo'yaman hattoki olgan mahsulotlarimda ham ustida yozilgan mana shu ko'rsatayotganimda ham o'qib olishingiz mumkin misol lavanta yog'ini ustida bor edi nomerasi ana shu joydan звонитьqilsanlar sizaga turkiyani ichidagi hamma joyga jo'natishar ekan men bundan keyin borib o'tirmayman chunki menga to'rt besh soat uzoqlikda bo'ladi bu joy men ham mana shu joydan kargo orqali xohlayman shundan shundan jo'nating deb shunga qarab jo'natadi bu esa atirguldan bo'lgan choylar va lavantadan bo'lgan choylar bo'ladi bu ham uyqusizlik asabiyat soch to'kilishlari antidepreiyga juda ham foydali bo'ladi immunitet ko'tarish uchun ham juda foydali bu esa o'n turetskий lirasi shishalari juda ham chiroyli yaxshi narsalar bor faqat bilaslar shishasi chiroyliga qaramaymiz biz biz ichidagi ximikatsiz qancha rostdanlik qilingan muolaja shunga qarab olaman men yanayam ko'proq yaltir yultir usti <laughs> chiroylilarni ichi qaltirab turadi degan gap ham bu işletken, bu maga sohubi, e ozu odgu, bor shuning uchun men idishi yanayam chiroyli bo'lmagan faqat ichi juda ham yaxshi ximikatsiz idishdagilarni tanlab olaman bu joyda ishlatgan bu magazinni sohibi egasi o'zi qozonlarda qaynatadigan muolajalari bor rostdan bo'lganligi protsenti hamma yog'i yozadi ustida shunga qarab hammasini hozir bir chekkadan o'qiyman shunga qarab qaysinga nimalar qo'shilgan tanlab olaman misol bularni shishasi chiroyli faqat ustida juda ham ko'p ximikat qo'shilgan narsalar essanslar bor ekan shuning uchun men bulardan olmayman men yanaham oddiy ximikat qo'shilmagan narsalar istab sizlarga ham albatta shunga qarab ko'rsatib qaysinisidan olyapman necha pul hammasini tushuntirib o'taman misol bu oddiy paket buni o'zi qozonda qaynatib lavantani suvini atirgulni suvini o'zi alohida alohida qilib qaynatar ekan suvini boshqa yog'ini boshqa qilib o'zi uy sharoitida qilib tayyorlab sotar ekan Uh, bu 20 турецкий lira turar ekan bu eng qimmatrog'i faqat uh, oddiy va samarali bo'lgani uchun ximikatsiz bo'lgani uchun men shundan tanlamoqchiman uh, shunga qarab hammasini ko'rsatib bo'lgandan keyin bir chekkadan sizlar bilan birgalikda tanlab olamiz bu esa lavantali kofe bo'ladi bundan ham bir dona olmoqchiman ko'z bo'lishi bular esa lavantadan bo'lgani uchun juda ham ko'z atrofidagi chuqurlar ko'karishlar ishkanlarga foyda bo'ladi bir chakadan tanlashga boshladim oldin albatta ki qozonda rostdan tayyorlangan muolajalardan boshladim va albatta yog'i ham shart lavantali yog'i eng menga kerakli bo'ladigan yog'lardan yuzimizni yaxshilab sovunlab yuvganimizdan keyin yog'li yuz bo'lishi meniki menikiga ge o'xshagan yog'li yuzlar bo'lganlar bu buni ishlatish mumkin shampun kremini olmayman yog'li yuzlar va sochlar krem ishlatmaydi faqat moy ishlataman men sovunab bo'lgandan keyin lavantali moyni yaxshilab massaj orqali e, sizlarga ham oldindan ko'rsatib o'tganimdek yuz massaj tortishlari yosharishlar uchun mana shunday qilib o'taman endi esa o'zi yana tayyorlab mana shu egasi bo'ladi o'zi tayyorlagan e, uy sharoitida qo'llari bilan qilgan mahsulotlardan albatta tanlab oldim bu ham kolonyя deyiladi турецкий e, tukchasida yani, e, yuzda qar protsent e, shularga qarab tanlab mana shularni oldim men YouTube youtubega birinchi chiqqanimdan ikki yil oldin Lavantadan soch to'kilishi uchun juda ham yaxshi muolajalar maskalar qilib chiqargan edim buni ikki yil oldingi videolarimda kanalimga kirsangiz ko'rasiz nima uchun foyda faqat ki yangi videolar ham chiqarishga davom etaman buni ham qozonda qaynatilgan lavandani suvi bo'lar ya'ni tonik asosida ishlataman men uni va soch to'kilishlariga ham sochni ildizlariga massaj yordamida sochni yuvgandan keyin ishlataman bu esa lavantani ko'chati mana shunday sotilar ekan juda ham oson bir dollardan e, kam raqamga sotilar ekan почти yarim dollar desak ham bo'ladi uch to'rt dona ham bog'chaga ham balkonimga ekkan olmoqchiman atirgullar sotiladi va uzum barglari uzum mevasi uchun xohlaganingizdan olishingiz mumkin bular nimaga arzon sotilar ekan ko'p e, turistlik ya'ni ko'p turistlar kelishidan e, mushtari mamnuniyati bo'lishi uchun juda ham e, raqamlari arzon sotilar ekan shunga bemalol turkiyada yashaganlar qo'rqmasdan qimmat e, bo'lmagan joy bo'lgani uchun borishingiz mumkin bular lokum deyiladi турецкий ya'ni juda ham shakarli shirali narsalar ya'ni bular qanchalik ximikatsiz bo'lsa ham juda ham shakari ko'p bo'lgani uchun ulardan olmadim вообщетa bolalarga kichkina paketidan bir dona oldim ikkalasi bir donani ozgina yeyishdi faqat sog'likka bir foydasi yo'q desak ham bo'ladi shuning uchun biz yana ham foydali narsalar olishga harakat qildim bu joyda yarim dollardan boshlab e, to'rt dollardan oshmas ekan muolajalar sotilgan narsalar shunchalik e, yaxshi sotilar ekan menimcha chunki turistik joylarda juda ham qimmat sotiladi bu joy ularga o'xshamas ekan bu esa lavandani o'zi juda ham yaxshi bulardan ham oldin choy qilib ichishingiz mumkin qora jigar yog'lanishiga ya'ni jigar yog'lanishiga juda ham yaxshi kelar ekan bu ichimlikni sizlarga ham tayyorlab ko'rsatish uchun bir nechta oldim bu esa xo'jayinim menga ham bir olmoqchi berdi endi esa bu духи mana shu joy ispartada bo'ladi antaliya spartada mana shu lavanta shahrini topishingiz mumkin bu sovun podarka uchun bular ham juda arzon turar ekan bulardan e, bir ikki dona qaynonamga va ovsinlarimga ichida to'rt donadan bo'lgani uchun ikki paket oldim bo'lishtirib bergani uchun bir joyga borsak olsun qaynona hamma bir biriga kichkina bo'lsa ham bir подarka oladi endi esa sizlarni e yanayam zo'r joyga olib e bormoqchiman ya'ni yanayam zo'r deganim yana mana shunga o'xshagan ming dardga da'vo shifoli bir e, ko'l bor mana shu e, ko'lga sizlarni olib ketyapmiz hozir bu ko'lda barcha ekzama kasalliklari tanadagi yaralar o'tmagan yaralar yan yaralar iringlab ketadi mana shunday yiringlab ketgan yaralar uchun ekzama gribok mana shu e, narsalar uchun juda ham foydali burdur degan joyga olib keldik bu joy ham e, antaliya emas faqat Turkiyaning ichida bo'ladi juda e, ham yaxshi shifoli joy ekan mana shu oq ko'rinib turgandek loy bo'ladi bilasizlar dengizni chekkalarida yoki suvlarda qum tosh bo'ladi faqat bu ko'lda e, loy bo'lar ekan mana shu oppoq oppoq op, op, loylar shunaqa shifoli hamma kasalliklarga davo bo'lar ekan o'tirib o'n besh va yigirma minut mana shu loyni surtasiz ekan qurigandan keyin o'sha yuvasiz ekan haftada ikki uch marta borilar ekan va shifo topilar ekan mana shu joylarni sizlarga ham ko'rsatib поделиться qilib e, turkiyada bo'lganlar uchun foyda bo'lsa yoki tashqarida ham lavanda topadigan joylar bor hatto topolmasangiz numerasini videoni ichiga yozib qo'ydim ana shu joydan звониt qilib xohlashingiz mumkin yoki internetdan olsangiz ham pulini necha pul bo'lgani hammasini aytib o'tdim shunga qarab olishingiz mumkin albatta biz kanalimda ozish marafoni boshladik bilasizlar juda ham yaxshi samara olinyapti to'rt ming kishiga yaqin kishi qo'shilibdi marafonga obunachilarim hammasiga juda ham katta rahmat aytaman chunki juda ham ko'p inson qo'shilyapti chunki juda yaxshi foyda olyapti va samarali videolar foydali muolajalar bo'lgani uchun juda ham ko'p kishi kelyapti ular uchun sizlarga rahmat aytaman sizlarni esa hamma kommentlarda albatta albatta chiqadi ko'rib olishingiz mumkin agar bu kanalimda chiqmasa iroda live kanalda chiqmasa mening ikkinchi kanalim e, ham bor bilasizlar ikkinchi kanalimda albatta chiqqan bo'ladi ismiz shuning uchun ikkinchi kanalimga ham obuna bo'ling ikkinchi kanalimni atini men mana shu joyga yozib qo'yaman yoki komment joyida ssыlkasi bo'ladi bosdingizmi to'g'ri ikkinchi kanalga ketasiz bilasizlar hozir youtubeda juda ham ko'p kanallar pullikka o'tib ketdi u joyga bosdingizmi уже uh, puliniz ketgan bo'ladi faqat meni kanalimda obuna bo'lish yoki boshqa joyga bosish like bosish hammasi hammasi komentlar aqlizga nima kelsa hammasi pulsiz bo'ladi besplatni. shuning uchun siz qo'rqmasdan like bosing albatta meni sevganlar sevmaganlar hammaga rahmat aytaman agar like bossangiz meni xursand qilasiz agar bu videoni o'nta odamga jo'natsangiz ozish marafoniga qo'shilgan bo'lasiz va aynan mana shu obunachilarimga o'xshab siz ham ismingiz meni har videomni oxirida chiqadi albatta yozib qoldiraman mana shu joydan o'zigizni komentlaringizni o'qiysiz va ozish marafoniga qo'shilgan bo'lasiz bu bilan birgalikda albatta ozishga ham boshlaysiz shuning uchun hammani hammani kutib qolaman aytib o'tganimdek mana shu videoni o'n kishiga jo'nating keyin o'n kishiga jo'natdim deb yozing men ham qarab tekshirganimdan keyin уже o'n kishiga ketgan bo'ladi o'n kishidan ko'p odamga ham jo'natishingiz mumkin siz qaysinisini xohlasangiz shuni qilishingiz mumkin yangi videolarda yana ko'rishib qolamiz foydali videolar albatta bu kanalda va ikkinchi kanalimga chiqishga davom etadi hammanglar allohga omonat bo'linglar koment joyida kutib qolaman sizlarni hozircha yaxshi qolinglar